Mart ayında Rossiya kuchlari Dnepr gidroelektr stansiyasini o'qqa tutdi. İnşaat va atrof muhitga yetkazilgan zararni baholash uchun qator mutaxassislar maxsus komissiya voqea joyiga bordi. Birinchidan, butunlay vayron bo'lgan energiya tizimi. Uni tiklash uchun qancha vaqt ketadi bilmayman. Mutaxassislar zarar ko'lamini aniqlash uchun ishlamoqda. Biroq bunga oylab vaqt va millionlab dollar kerak bo'ladi, deydi Zaporojye viloyati harbiy boshqarmasi vakili. 70 yildan beri ishlab kelayotgan elektrostansiya to'xtab qoldi. Zaporojye to'g'oni jiddiy zarar ko'rdi. To'g'on bo'ylab o'tgan magistral ham buzildi. Magistral yo'lning yarmi vayron bo'lgan. Atrof muhit muhofazasi bo'yicha mutaxassislar yo'lni tiklash ustida ishlamoqda. Bu oson bo'lmaydi. Yo'lni tiklash uchun balki to'g'onni yopishga to'g'ri kelar, deydi Fyodorov. Atrofdagi uylar ham hujumdan zarar ko'rdi. Дар'я mahalliy aholi vakili. Спочатку fire show тут було. Xuddi olov shousidek. Hammasi juda tez sodir bo'ldi. Men hammomda edim. Chiqqanimda portlashni ko'rdim. Ko'chaga yugurib chiqdim. Tungi ko'ylak va shippakda. Rosti dahshatli bo'ldi, deydi ayol. Mahalliy aholi butun to'g'on qulab tushadi degan qo'rquvda. Lekin mutaxassislarga ko'ra, bunday bo'lishi ehtimoli past. Ular hujumning boshqa oqibatidan xavotirda. Ichimlik suvi bilan bog'liq muammo kelib chiqishi mumkin. Istotni poshkodjeni gidrovuzla. To'g'on gidravlika blokining jiddiy zarar ko'rishi va suv sathining 3 metrdan pasayib ketishi yuqori oqimdagi shaharlarni ichimlik suvi bilan ta'minlashda jiddiy muammolar keltirib chiqaradi. Shu jumladan Dneprning chap qirg'oqlaridagi hududlarda, deydi Fan va texnologiyalar universiteti mutaxassisi. Inshoot yopilsa, Ukrainadagi boshqa elektr ishlab chiqaruvchi stansiyalar talabni qondirish uchun ko'proq ishlashiga to'g'ri keladi.